qo'y bob qilib chiqaradigan drabilkamiz. Mosh bilan somon chiqaryapti. Mana mosh. Dur. 5 6 6 sekundda tashlaydi. 6 sekund oralig'ida mana Yana ketdi. o'zini o'zi o'chirib zashta qiladi. Ikkinchi gap yo'q. Bir kishi bemalol aqaba Bir kishi bemalol adam yetalab yuraveradi. Like bosib qo'yasizlar akalar, Altemurga omad, xudo xolasa. Apparatimiz aka, tashdan tashgacha 45 sm. Shu umuman boltga yo'q. O'sha bunaqa kurchoyli variantda bo'ladi. Mana bitta ochiladi bo'ldi. Orqali ochiladi mana. Ha, yuradi. Bo'ldi aka. Pichoqlarimiz. Ishda bundan. Xo'p, 18 ta segment, mana tepasi ham bor, pasti ham bor, двойной bo'ladi va oltita molotkovoy. Sanliklari bo'ladi, ho'li quruqqa ishlaveradi bemalol, xudo xolasa. Mana bu joylari ham qalin turbadan bo'lgan. Mana qalinligi. Qalindan bo'lgan. Qalin turbadan bo'lgan. Va yana bunga qo'shimcha aka, to'rxin setkalarni beramiz. Ikki xil o'tga mana, bittasi qo'y bob, bittasi mol bob. Va mana donga ham ikki xil bo'ladi. Bitta yorma, bitta un qilib beradi, ha? Bitta o'sha un qilib beradi. Bu ham 1,5lik va 4lik bo'ladi aka bular. Komplektda ketadi, ha? Komplektlar bitta komplektda bo'ladi. Donga zasmonkasi bo'ladi. O'zini nimasi ham ketadi, bitta bermaydi, mol bob chiqarib beradi, ha? Ha, bunisi quruq o'tlarga mol bob kattaroq chiqarib beradi. Keyin ho'l o't, nam o'tlarga mana shu setkada qo'yiladi. O'zidagi setkada bo'ladi. O'zining setkasi zo'r oladi. Xuddi shunaqa 220 voltga ishlaydi. 220 voltga ishlaydi. 220 voltda ishlataveramiz. Voltmetr ko'p bor bunlar. Voltmetr avtomat bor. Yana buni bitta ustunligi aka o'zini o'zi zashta qiladi. Mabodo bu narsa tushib ketganda yoki svet o'chib yonganda ichida narsa bilan qolsa, o'zini o'zi o'chirib qo'yadi aka. Motor kuydirmasi, samazashda bor. Ha, motorni kuydirmasi, hali motorning umrini uzoq qiladi. Necha kilovat qanaqa bo'ladi motori? Qanaqa? Motorlarimiz 3 kilovat va 4 kilovat bo'ladi. Motorlar 3 kilovat, 4 kilovat. Narxi o'zgaradimi unda? Narxlar aka, xo'p, o'sha 3 kilovat 3 megawatt alyuminligining narxi hozirgi kunda 3 million 300 ming so'm bo'lyapti. Alyuminligining narxi 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming so'm. Keyin 4 kilovat 3 megawatt alyuminli narxi 3 million 600 ming so'm bo'lyapti. Keyin 3 kilovat misli bo'ladi faqat aka, 4 kilovat bo'lmaydi. Uning narxi 3 million 800 ming so'm bo'ladi. Misli qilsa, ha, misli. Hammasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, dastavkalari bilan. Dastavkalari bilan. Endi xo'p, bizda ko'p joyda to'k o'ynaydi, o'sha hisobiga alyumin olsa yaxshi bo'ladi. Agar patsansan yonida bo'lsa uyi, mis olsa bo'laveradi aka. Mis endi to'k tanlab qoladi. 220 voltda bo'lsa zo'r ishlaydi, ha? Alyuminlar to'liq bo'lishi kerak. Hozir bu hadovoy varianti 3 million 300 ga yaxshi ketyaptimi? Ha, hadovoy varianti o'sha 3 million 300 ming so'mga 100 ga borib ishlatib beradi, keyin pul berasiz buni. Xuddi shunaqa aka. Mana buni hozir akalar mana buni temir tiqib qo'yildi. Buni o'zining samazashtasi bor, ko'rsatib beriladi. Mana ketdi. 1 2 3 4 5 6 sekundda tashlaydi. 6 sekund oralig'ida mana yana ketdi. O'zini o'zi o'chirib zashta qiladi. Ikkinchisi tez tashlaydi ekan, yana. Ikkinchisi yana tezroq tashlaydi aka, xudo xolasa. Kuyib qolmaydi, motorga ancha yordam bo'ladi. Mabodo posh temir tushib ketsa ham sira zashta qiladi. 3 million 300 ming so'm 100 ga borib ishlatib beradi. Ishlatilgandan keyin pul beradi. Yopilishlari ham juda tez aka. Shu joyga bitta ilib. Mana. Bo'ldi, yopildi. Bitta kurchak orqali hamma. Bitta kurchak orqali. Bo'ldi. Tayyor mana aka. Tayyor. Balonchalari bor keyin. Qachon aka mana yetalab yurgani bemalol mana. Bir kishi bemalol aqaba qiladi. Bir kishi bemalol adam yetalab yuraveradi. Like bosib qo'yasizlar akalar, Altemurga omad, xudo xolasa. Ishlatishni boshlaymiz. Ko'rsatib, hammasini chiqarib beriladi. 3 million 300 ming so'm deyishdi. Bunisi hayajon aka, hozir mana shu hop, xo'lot, g'o'zopaya va sanlik bor isbotga suvlargacha quyib ko'rsatib beramiz. Bunda hozir ho'lotni, g'o'zapoyani va suvni ham quyib ko'rsatib beriladi. Suv o'tkazib yubormaydimi deganlarga sanliklarni ham tekshirib beriladi. Qani o'zim boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Boshlaymiz. G'o'zapaya. Ana xo'p. Aka
aka chiqarishlari hamma yoq xudo xolasa juda zo'r. Juda tez chiqarar. Tez chiqaradi. Soat ustida tursa bo'ldi bunga aka. Ustida tursa bo'ldi. O'sha 220 da ishlatyapmiz. Ha. Endi ba'zi bir obunachilar ham telefon qilyapti-da, sen 3 fazada ishlatyapsan, bizga 220 jo'natyapsan. Unaqa emas aka bizda. Xudo xolasa hammasi 220 da. 220 da turibdi-yu. 220 da mana aka. Ha, oddiy 220 da. Endi shunaqa gaplar ham O'zlari kelishsa ham chetda ishlatib ko'rsatib berilaveradi. Albatta aka, xudo xolasa chetda ishlatib ko'rsatib beramiz aka. Ishlatib ko'rsatib berilaveradi, gap yo'q. Muammo yo'q undan. Yomon tez chiqardim akalar. Ko'jatchi yunguncha tirilatyapti. Bu o'sha o'zining setkasida akalar. Molga mana bunaqa tayyor qirqib beradi. O'sha ho'l nimalarni chiqarsangiz bo'ladi. Endi Xo'p, bunisi o'sha eng katta holatda o'sha ho'l quruq setkasi turibdi. ha. Endi setka bilan faqat quruq narsalar chiqaradi. Endi mana bunaqa molga bob qilib Bu beriladi. molbop setkasi aka. Ha? Bunda hozir aka. Xo'p. Ozgina g'o'zopaya, somon, moshni tashlab ko'rsatib beramiz aka bunda. Bo'ldi, boshladik. Somon. Tomon chiqarilyapti. G'o'zapoya. Ham g'o'zopaya. Bir soat oldiga turadi. G'o'zapoya chiqdi. Bunisi molbop chiqdi Ayjon aka. Mol bob qilib berdi. Molbop mana g'o'zopaya. Hmm. Qattiq mahsulotlarda mana maydalab tashlaydi. Endi buni pastida mana mosh bilan somon. Bularda ham Mayda xohlasa qilib berdi, mayin qilib, keyin ichida buni o'sha aytganimizdek oltita malatkavoy ham bor. U hali mayin qilib o'tlarni bandan yorib olishga xizmat qiladi aka. U Ezib beradi, mayinligini zo'r qilib beradi. Ezib. Faqat qirqib qo'ymaydi, ezib ham beradi, ha? Ham qirqadi, ham ezadi. Ikkalasi Ikkalasi ham bo'ladi. Bu akalar o'sha ko'pdan setkasaligi mol bob. Endi bunisi qo'y bob qilib chiqarib beriladi akalar. Qo'y bob setkasiz aka. Qo'y bob qilib Bitta mosh bilan pohon sopib ko'rsatib beraman bunda. bo'ldi. Qo'y bob qilib chiqaradigan drabilkamiz. Mosh bilan somon chiqaryapti. Mana mosh. Pohol solyapti, pohol. Sholi poya deb qo'yamiz-ku. Pohon mana. Mana akalar. Mana shu dal. Gap yo'q. Bunda pohol chiqdi mana. Sholi poyani maydalab tashladi akalar. Yani sholi pohol aka. Sholi poya chiqaradimi deganlarga akalar mana Sholi chiqaradi. poya. Mana shol somon. Shundan mana Mana sholatiga mashg'ulotga keltirdi. keldi aka. Bu juda qayishqoq. Ham hali ipga o'xshagan bo'lar o'shan. Mana maydalab tashladi xolos aka. Gap yo'q. Buni pastda mosh, endi moshni ko'rsatmasak ham bo'laveradi aka mana. Ezvordi moshni. Moshni Sholi poyani o'ylab chiqargandan keyin savollarga javob to'xtaydi akalar. Xudo xolasa aka. Ekrandan nomlar ishlaydi pastyanni. Telefon qilib zakaz olib berishlaring mumkin. Endi keyingisida akalar sotasi bilan chiqarib beradimi? Bunda yorma holatdami? Aha. Bunda yorma sotasi bilan holatda. chiqarib beramiz. Bunda hozir aka shu yorma holatdagisini chiqarib beriladi sotasi bilan. Bir qaynar bo'ladi-da, xudo xolasa. Xuddi shunaqa aka. To'g'ri setkasida chiqarib ko'rsatib beramiz aka. Ha. Xudo xolasa. Qani boshlaymiz. Bunda yorma holatda ketdi. Aynan keyin bunda Bunda un holatida. un holatda makkan donni maydalab beramiz aka.
Mana hurmatli obunachilar, ko'rib turganingizdek un holatiga olib kelib berdi. Eng mayda Bemalol holatda sepib aka, bersangiz bo'laveradi sepib buni. bo'laveradi mana aka. Maydaligi ham o'sha juda zo'r. Bemalol mol qo'ylar hazm qiladi buni. Hazm qiladi, sepib olaverasiz aka. Mana. Deb turib qorbol o'ynasa ham bo'laveradi aka bunda mana. Mana aka. Aka mana bu o'sha 2 litretkasimi? Yo 1,5 1,5 litrkasi. 1,5 litrkada. 1,5 litrkasi chiqdi aka. 1,5 litrkasi. Eng mayda. Bunisi yorma holatga olib kelib yorma holati shu 4 litrkasi. Agar buni bitta yorma qilib turib, mana bunga bitta sizga vashim mayda qilib bundan yuborganda, ham mayda bundan mayda qilib bitta mana uni yorma qilib turib, meni tavsiyam mana shunda bitta dondimi, nimani bo'lsa ham shunaqa bitta yorma chiqarib turib kiyimanga solish kerak. O'shanda motor ham qiynalmaydi, ham siz aytgan narsa un holatiga kelib chiqariladi. Mana shu eng xadovoyi mana shu aka. Bemalol 60 ta, 80 tagacha molga yoki masalan 200 ta qo'yga bemalol yetkazib beradi. Yarim soat, 1 soat ishlasangiz polni yemni chiqarib tayyorlab beradi-da. Buniki 3 kilovat 3000 oborot, 3 million 300 ming so'm dastavkasini bilan yetkazib beriladi, to'g'rimi? Buni keyin misligi, yana quvvati 4 kilovatli qilaman desa, narxi o'zgaradi. Narxlari o'zgaradi aka. Hozirgi kunda o'sha eng standarti, hali hamma bop, ammo bop o'sha 3 kilovat 3000 oborot, 3 million 300 ming so'mlik. Tok tanlamaydi aka. Past tok, baland tok, hammasi ishlayveradi. Hammasi ishlayveradi. Bizda tok pasayadi. Pasayib har xil bo'lib turadi, o'shanga xudo xolasa ishlayveradi aka 3 kilovat. Mislik ko'pchilik so'raydi akalar, mislikda hali Temurbek aytganlaridek tok postoyanniy ishonchingiz komil, 200 voltdan tushmaydi. O'sha vaziyatda olib ishlasangiz zo'r bo'laveradi. Lekin bizning qishloq sharoitlarida 200 volt postoyanniy bo'lmaydi. Keyin o'sha mislik menga mislik zo'r bo'ladi, mislik olib turib keyin alyuminlik almashtirib berganlarimiz ham juda ko'p bo'lyapti. Juda ko'p unaqa. O'shani hisobiga endi aytib qo'yapmiz aka. Baribir alyumin nimaga mis zo'r alyumin deb qo'yasiz. Alyumin birinchidan kuyib qolavermaydi, past o'yini tok o'ynasam kuyib qolmaydi. Shuni hisobiga baribir alyumin yaxshiroq. Hozircha samazlashtasi bor. Bilib bilmasdan tosh tushib ketsa, temir tushib ketsa kuyib qolmaydi. Nomerlar akalar o'zgargan, mana yangi nomer qilishgan. 78lik 555 50 50, 77lik 555 50 50. Telegram, WhatsApplari bor. Aloqaga chiqasiz, zakozni berasiz. Sizga necha kunda, qaysi kuni yetib borish to'g'ri ma'lumotni berishadi.